Mana cho'jalarga ovqat berish tartibi. Mana shunday ishlatib bersangiz, iflos qilmaydi mana. Mana terisiga chiqib iflos qilyapti. Ovqatlar tushyapti. Mana cho'jalarni qarang. Xilma-xil qilib ovqat qilib qo'yganman mana. Shu ovqatni mana idishda bersangiz, mana idishda. Mana terisdagi zapas ovqati. Iflos bitsam, iflosini og'irgacha yeydi. Su idishlaridan tevaga qo'yganman, tuxumdonni tevada. Mana. To'g'ri uchun nihoyatda yaxshi. Har kun tuxumdan ikkita tuxum qilibdi. Ana aqllik. Xo'rozlar ham yaxshi mana. Svetlari bor. Mana yaponlarimiz. Su idishlarimiz mana. Hames kuru bo'lyapti mana damashni. Hames bo'lishdi. Bollar katta bo'ldi. Azkastaman bollarni ham. Mana ovqat idishlari mana. Mana xo'rozimiz. Erkatoy. Mana xo'rozimiz. Bu ham tuxum qilish o'tar kun bitadi. Mana yaxshi tovuqlar ekan. Go'sht hisobida yuradi. Qarasam 4 ta tuxum qiladi, men qaramasam 2 ta tuxum qiladi. Mana dakanni bollari. Mana yaponkalar. Çep çep jo'jalarim, çep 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 çep. Çep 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 jo'jalarim, çep çep çep. Çep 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 jo'jalarim, çep çep çep. Mana ovqat yeyishga kelishadi hozir. Qo'llar to'q hozir. Kartoshkani pishirib berdim. Suvda. Qirg'ichda qilib berdim. Maza qilib yeb olishdi. Ama suvlarini ham toza qilib beraman, har kuni tozalab. Machalkalarda yuvib mana. Top-toza qilib beraman. O'zim qanday choy ichgan bo'lsam, sizlarga ham shunday qilib beraman. Sizlar ham shunday qarasangiz yaxshi bo'ladi. Sog'lom tez o'sadi. Mana shu bir oylik cho'jalarim. Katta bo'lganda xuddi unami? Bir oylik. Mana yaponkalar. Mana shu bir oylik cho'jalarim mana, spratlar. Yaponkalar. Mana salqin joy qilib qo'yganman. O'zimni yaponkalarim bolalari, ikkita tovuqim bolalari mana shu hammasi. Ikkitadan 4 ta tovuqim bolalari. Tuxumlarni yig'ib ochtirdim.
Yarım yottusunu sattım. Yarım yottusu kaldı. 22'de çocuğum kaldım. Sizlerge bak şu çocukların birisini olayım ben. Azizlerim. İşte oğlum işte de kal rozduğunu bilmiyorum ama. Yaşı kal yine.